Elamax'dan yangiligimiz Elamax Pro instrumenti. Instrumentimiz болгарка, juda aqlli, blok funksiyalari ham bor. Защитник ini endi boltini qotirib o'tirmaysizlar, o'ziga tiqasizlar, joyiga tushadi. Yechilishi ham oddiy. Kompleksida ikkita batareyka, быстрый зарядный болгарка miz. Chamadoniga ahamiyat qilinglar. Yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yinglar. Endi crash testga ketdi. Birinchi ishi temir kesib ko'ramiz. Bemalol kesdi. Endi taxtanikini qo'yib ko'ramiz, diskini. Endi taxtani kesib ko'ramiz. Endi sizlarga qulay bo'ldi. Шёлк ga o'xshab, xohlagan gradusga o'xshab kesib, kesib ko'ramiz. Kichkina taxta desanglar, kattasini ham kesib ko'ramiz. O'zida blok funksiyasi ham bor. Shuni ko'rsatmoqchi edim. Apparatimiz ishlayapti. Blok funksiyasi ham ishlaydi. Болгарка lar farqini tushuntiraman. Pro variant. Ovoz juda past, blok funksiyasiga gap bo'lishi mumkin emas. 180 gradus kallasi aylanadi. Narx qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariya narx deb yozib qoldiringlar. Portos faqat sizlar uchun yaxshini o'ylashadi.